Xo'p, hurmatli obunachilar, mana pul topar mashinalardamiz. Xudo xolasa mana Kia, Bongo, Hyundai, Porter, Changan hammasidan video qilib tayyorlaymiz. Xudo xolasa 20-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, pul toparimiz mana 2010-ga 11 a. Xo'p. Dokument 11. A metani qandek? 2 100 talaga. Hurmatli obunachilar, mana Hyundai Porter 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Kia Bongo so'ragan obunachilarimizga mana bu haladenli emas, oddiy tent ekan. Qiziquvchilar bo'lsa aloqaga chiqishlar mumkin. Yangi Kia Bongo'mizni obzorini bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana Hyundai Porterimiz 133 talik. Xo'p, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter. Yili necha? 2012-yil. 2010-yilda ishlab chiqarilgan mana Hyundai Porter akalar, 2 100 tali propani bor ekan. Metani 1 50 tali. Hurmatli obunachilar, mana Changan 2014-yilda ishlab chiqarilgan mana qiziquvchilar aloqaga. Hurmatli obunachilar, mana 18-yilda ishlab chiqarilgan Changan so'ragan obunachilarimizga. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi Dongfinimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan yumshoq 5. Xo'p, assalomu alaykum barcha-barchaga. Semirmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga Genshin tabletkalari bezarar, nalichida bor, zakaz berish uchun silkada nomerlar bor. 2 oy davomida 15 kilogacha massa beradi. Moskvada metro Avtozavodskiy, Sankt-Peterburgda Sidney Plochtn metro, Sadovoy 32. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vokzaldan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan. Shu ichiga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Juda ham tiqilinch bo'lib ketibdi bozorimiz. Mashinalar simidan chiqdi, qo'ldan kelgancha bu qismga pul topar mashinalardan chiroyli qilib video qilib tayyorladik. Changanlar bor, Kia, Bongo, Hyundai Porter qilib aralashtirib chiroyli qilib video qilib tayyorladik. Oxirida Labolar ham bor, ko'rasizlar, xudo xolasa. Damazni Labo qilinganlari ham bor. Like bosib obuna bo'lmasdan ko'rayotgan ukalarimiz obuna bo'lib ko'rishlarini iltimos qilamiz. 200 mingga xudo xolasa oz qoldik. Gazini bosamiz. Kuniga 3-ta 4-ta video chiqyapti Mustangus kanalimizda. Sog' bo'linglar. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana pul topar mashinalardamiz. Xudo xolasa mana Kia, Bongo, Hyundai Porter, Changan hammasidan video qilib tayyorlaymiz. Xudo xolasa 20-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, pul toparimiz mana Kia Bongo'mizni obzorini boshladik. Xo'p, 2020 probek 107 ming yurgan toza. Xo'p, kosmetika bor deb qo'yishibdi. Xo'p, toza kosmetika bor deb qo'yibsiz. Qanday u? Bir qator kosmetika qilib qo'yilganmi? Mashina butun, a? Xo'p, motorlari yaxshi. Qanday bu motor? Propan, propan. Propan, a? Motori yaxshi, xudo xolasa. Zo'r ya'ni. Bo'laveradi. Yo, motorini qanaqa deyiladi bu? Propan motor deyiladi. Propan motor deyiladi. Zavodskiy propan motor, a? Ha, shunaqa. Akkumulyatorlarimiz xo'sh balon, balonlari ham ichlari mana listlar qoplab qo'yilibdi. Kia Bongo. Xo'p. Narxichi buni? Narxi 27.5 ming. 27.5 kami bor. Kelishtiramiz, a? Variant bank barterchi. Faqat naqdga. Qanchaga bermadingiz naqdga, shtirga? Endi bunaqalarini hali bo'lgan yo'q. Dadil yapishmadi, bugungi bozor kelishtiramiz. Xudo xolasa, nomeringiz? Meni mana. Qani? Xo'p, 99lik 020 66 62 raqamlariga mana aloqaga chiqishingiz mumkin, bozoringiz bersin. Do'stlar, aloqaga chiqasizlar. 2010 ga 11. Xo'p. Dokument 11. A metani qandek? 2 100 talaga. Xo'p, mana bu tomonda ham bor, nari tomonda ham bor. Xo'p, ko'rishingiz mumkin. Kraskalari qanday, aka? Mashina eshigi radnoy qo'yib bo'lgan, almashgan. Yurgani qancha? 200? 81 ming yurgan mashinamiz. Kenworth. Motori 138 talik, Remen motor. 138 talik Remen motor deyiladi. Qandavoy yaxshi, balon yaxshi, ovozi yo'q. Mustoshi yo'q. Yustalidan. Abdul rasxoti yo'q. Tayyor ekanda, xudo xolasa mana. Tenti ham bor. Tenti ham bor, a?
Xo'p. Qancha deymiz buning narxini? Buni 13.5 kam bo'ldi. 13.5 kamini qilib beramiz aka. Variant bank parterchi. Bank bo'lsa bo'laveradi. Bank orqali kelishamiz. Xo'p, nomeringiz? 88-lik 508 7070 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bermaganingiz bo'lmadimi shu bozor naqdiga? Men so'rashyapti endi. Aloqaga chiqib olsin-a. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, mana Honda Porter 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Metani bor-a? Metan propanlari bor. Metan propani ham bor. Nechtali metan, nechtali propan? 280 tali. 280 tali metani bor. Ha, propani 48 tali. 48 tali propan. Xo'p. Motor 6 tali, rasxoti yo'q. Yurgani qancha? 330 000. 330 000 yuribdi akalar mana motor. Xo'p. Gap yo'q. Ichki salonlar yaxshi. Tentlari ham bor ekanda buni yo'q. Ha. Balonlarimiz yangi. 13 balonlari. Xo'p, bu qutlangan ekan-a. Mas tomondan quplanadi xolosmi? Ikki tomondan. Ikki tomondan ham. Oy. Ular kim? Motomo qisilib qopdi. Bo'pti, endi ashi tent-tentda. Yaxshi, xudo xolasa. Ruxsatlari bor-a tentga? Xo'p, narxi necha pul buni? 16 mingda. 16 ming kelishtiramiz, ha? Xo'p, a bermaganingizcha shu bozor naqdga? Endi bozor qilishyapti. Tadil yopishmadi hali, ha? Birinchi bozor. Nomeringiz aka? 97-lik. 97-lik. 830. 830. 55-55. 55-55. Raqamlariga aloqaga chiqib o'ramiz. Bank mank qilib beraveramiz, a? Yo'q, naqd. Naqdga? Ana olsa, chipchaq olsa. Xo'p. O'zidan qoldirib kelish kerak. Bircha yetmasa, qilib beriladi, xudo xolasa. Nomeringiz aytdik. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Kia Bongo so'ragan obunachilarimizga mana bu xaladenni emas, oddiy tent ekan. Qiziquvchilar bo'lsa aloqaga chiqishlar mumkin. Yangi Kia Bongo'ning obzorini boshladik. Xo'p. Bu yoqilg'isi qanaqa buni? Dizel ekan. Dizel, ha? 600 km yurgan yangi mashina. 600 km yuribdi endi, gap yo'q. O'zi bilinib turibdi, mana salonlarini ko'ringlar-e. Gap yo'q. Chiroyli holatda. Hali salafanlarni ham yetishmabdi akalarimiz. 600 ham yurmabdi hali. 5 kilometrdan yurar ekan. Xo'p, propan metan qo'ysa bo'laveradi-a bunga. Balonlari ham mana yangi. Xo'p. Zapaskalari tayyor ekan mana. Narx qancha? 23.5 mingcha kami bor ekan. 23.5? Kelishtiramiz, ha, xudo xolasa. Xolasa krediti bu. Vo. Krediti ham bor. Krediti bilan to'lab qo'ygan. To'lab qo'ygan. To'landi. Ha? Gap yo'q. 16 ming so'rayapsiz, ha, siz? 16 ming ichcha kami bor. Xo'p, necha puldan to'lanadi endi oymoy? 11 million 450 ming. Bir xildami? Bir xilda. 11 million 450 mingdan bir xilda to'lanar ekan. To'ra oy to'langan, 8 oy qopti akalar. Nomeringiz? 90. Aha. 268 0001. Raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin aka. Hurmatli obunachilar, mana Honda Porterimiz 133 talik. Xo'p, 2012-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rishingiz mumkin. Andijon mashina bozorida mana qiziquvchilar aloqaga chiqib olasizlar, bog'lanib, xudo xolasa. Mashina dehqonchilik, gazlari ham bor ekan mana. Gaz nechta talik? 2 100 talik. 2 ta 100 talik, ha? Yurgan 370 7000, ha? 377 000. Xo'p, motori yaxshimi? Rasxoti 133 talik, rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q, ha? Oldi orqa zapaskalari bor. Oldi orqa zapaskalari bor. Hadavoylari yangi qilib qo'yilgan. Xo'p. Mana taylari, orqalari mana qo'shib olaman. Mana listlar qoplab qo'yilgan. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Aloqaga chiqaramiz, sizga qiziqarli bo'lsa. Narxichi, hoshtog'a? Buni 14600 kami bor. 14600. Ha, bekarga. 14600 kami bor. Kelishtiramiz. Variant bank barter? Bank bor. Bank orqali kelishamiz. Devularga barter bor. A bermaganingiz chin naqdga? Sir bo'lmasa. Endi ochib o'tirib. Birinchi bozor. Savdo qilishyapti. Nomeringiz? 99. 99lik. 901. 901. 25. 25. 43. 43-a? Bozoringiz bersin. Xo'p, sog' bo'ling.
Do'stlar, mana aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xo'p, Hyundai Porter kelishtirib, dohilisi yo'lida qilib berilar ekan. Hyundai Porter a yili necha? 2012-yil. Gazi nechtalik, aka? 40-talik propan, bitta 100-talik metan, xo'p, bitta 80-talik metan, 180-talik metan. Xo'p, kraskalar qanday bu? Kraskalar kosmetikasi bu. Kosmetikasi bor-a? Xo'p, bu necha motor? Starex motor, a? 2012-yil. Xo'p. Mana ichki salon. Yurgan 426 ming yurgan. Mana salon qismlarimiz. Tentlari ham bor ekan-da buni, a? Joy to'g'ri ekan, nari tomondan o'tamiz. Assalomu alaykum. Hoş to'g'a, yaxshimisiz? Rahmat o'zingizga, tinchimisiz? Nima bo'ldi haligiz? Chiqmadi-yu biz. Yo'q-a? Qayerda ko'rganmiz? Chiqdi, olganmiz. Rostami bu? Ha, ha, ha. Oz ko'rsatib qo'yaman sizga chiqqanini. Nechi pul aka narxi? 3.5. 3.5 kelishtiramiz-a? Kelishtiramiz. Xo'p, qanchaga bermayapsiz shu bozor agar sir bo'lmasa, naqd ishtiriga? 12700 ga. 12700 ga bermayapsiz. Variant bank parterchi. Yo'q, naqd. Naqdga nomeringiz? 94. 94lik. 132. 132 ga. 17. 17. 77 raqamlariga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bozoringiz bersin. 2010-yil ishlab chiqarilgan mana Hyundai Porter akalar, ikkita 100 tali propani bor ekan. Metan. Metani, bitta 50 talik propani. Kraskasi? Kosmetikasi bor. Kosmetikasi bor. 200 ta metan, 50 ta propan bor ekan akalar. Salonni ko'rsating. Hop. Mana salon. 448 ming yurgan mashina hozirda. Oldiga 2 ta, 3 ta odam o'tursa bo'lavar ekan. Buni narxi qancha aka? 13000. 13000 kami bor-a? Kelishtiramiz-a? Variant bank parter? Yo'q, naqdli. Ishtirga. Qanchaga bermadik buni? 12.5 ga beraman. 12.5 ko'rda. Nomeringiz? 94. 94lik. 132. 132. 1777. 1777 raqamlariga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bozoringiz bersin. Rahmat. Xo'p. Necha yili buni? 14. 14-yilda ishlab chiqarilgan mana changanimizni obzorini boshladik. Xo'p, kraskalari qanday deymiz buni? Bom kraskalar. Kaltaga yo'qmi aka? Yo'q. Yurgani qancha? 233. 233 ming kilometr yurgan mashina. Yo'q. Rasxoti yo'q deng. Xo'p, qancha oladi endi bu? Qo'ygan bu mashina. 2 tonna davl olar ekan. Xo'p, mana orqalari ko'rishingiz mumkin. Gazlari bor, metanlari. Nechtali bu metan? 80 tali. Balonlarimiz yaxshi, yumshoq. Yaxshi holatdagi balonlarimiz. Nech pul narxi buni? 7.5 ming. 7.5. 71-72 kilo beriladi. Naqdga 71, 72 ga beriladi. Pul zarur sizga. Faqat naqdga ketadi. Naqdga ketadi. Nomeringizni ayting. Nomer nechi? 99lik. 766. 766. 26. 71 mi aka? 71 raqamlariga akalar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Hamma yo'g'i bor-a? Oltasi janalari bor ham bor. Gap yo'q, qanaqa ular bor ekan qo'shimcha bortlar, a? Ha. Bo'laveradi. Shu yerda mashinasi aloqaga chiqib ko'rasizlar, dehqonchilik ekan mashina. Gap bo'lishi mumkinmi? Bozoringiz bersin. Necha yili buni aka? 2005. Hurmatli obunachilar, mana 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damazni labo qilinganidan so'ragan obunachilarimizga assalomu alaykum. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimi? Rahmat, o'zingiz ham charchamasiz. Yurish turishlari, moslari, qadavo, karobka. Bo'ldi aka, hozir mana. Kamchiligi yo'q mashinada, xudo xolisa. Xo'p, qiziquvchilar aloqaga chiqib o'ramiz. Salonlari go'zal. 13 diska balon. Xo'p, akkumulyatorlari yangi. Orqa mana holatlarni ko'rishingiz mumkin. Xo'p, buni narxi nech pul? 5600 deyapti. 5600 kami bor. Kami bor albatta. Kelishtiramiz, xudo xolisa. Variant bank, barter yo'llari. Variant ham bor. 1 yil bor, ha, beramiz. 6 oy 1 yilgacha kelishdigan holatda. Kelishib. Xudo xolisa. Kelishib bera olamiz.
Xo'p, telefon nomeringiz? 95lik 803 52202 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Yozsam javob yozaman. Ha, olmay qolsa Telegramdan yozib bo'lsa, javob qaytariladi, aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xolasa. 223 kuzi bosilgan. 98-yilgi 23 kuzi bosilganidan minaman degan obunachilarimizga mana tayyor bu yana. Tayyor, hamma yo'q. O'z svetlari ham yonadimi? Yonadi, hamma yo'q yonadi. Gap bo'lishi mumkin. Zavodsko diska palon. Mana oldidan ko'rinishlari. Xo'p. 23 kuzi bosilgan do'stlar mana. Ichki salonda kamchilik yo'q. Mana holatlari ko'rishingiz mumkin. Polik, linoleum qilib bo'lgan sidinalarimiz yangi. Eshiklarimiz. Xo'p, balonlarimiz yangi. Mana metallari bor. Orqadan mana ko'rinishlari. Bu nechta bilandi bu 23 ko'zi bosilgan? Bu 6.5 dan ozgina o'tib beramiz deyapmiz. Bitta aybi bor, boki yo'q xolos. Ha, benzin boki yo'q. Bok qo'ymadi. Ha, ha. Ashuni qo'yib qo'ysak bo'ldi. O'tib beriladi. Pulidan o'tib beramiz. Naqdga bermayotganingiz bo'lmayaptimi? Naqdga ham beryapti, hozir 6000 gacha chiqdi endi. 6000 gacha berilyapti. Variant bank bor bunda ham variant kelishamiz. Qancha puli bor chiqsin endi? Eng kamida 3000 puli borlarga berib yuboramiz. 3000 puli borga 6 oy 1 yil qilib 1 yil kelishamiz. Gap yo'q. Nomeringiz 95lik 203 aha 52202 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, bozoringiz bersin. Necha yil buni? 2020. 2000-yilga 20 ko'zi bosilganmi? Ko'zi bosilgan yangi. Xo'p. Damazi labo qilingani bo'laveradi. Xo'p, 2000-yil, xo'p, damazimiz labo bo'lgan, mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, eshik holatimiz linoleum polik, ichki salonlarimiz ko'rishingiz mumkin. Dehqonchilik bu? Dehqonchilik. Dehqonchilik mashina. Sandiqlari ham bor ekan. Listlari qoplab qo'yilgan. Qancha endi buni aka narxi? Musa yaxshimi? Moz karobka zo'r. Gaz benzinga yuradi. Gaz benzinga yuradi. Narxi necha pul? 5800 kami bor. 5800 kami bor. Kelishtiramiz, ha? Qanchaga bermayapti shu bozor naqdga, shtirga? Sir bo'lmasa. Bermaganingiz. Biz so'rashyapti aka. Dadilyapsizmadimi hali? Moncha qilishmadimi? Endi kelyapti aka. Birinchi bozor, ha? Nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 976 93 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, mana 85-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. 280 tali metani ham bor. Balonlari yangi ekan. Bu sprinter deyiladimi yoki nima deydi? 207. Ha, 207 Mercedes. Gap yo'q. O, qanday ochamiz buni? Atpichatdan. Oo. Yapıyor mana salonlarimiz. Motorlar yaxshidir, ha? Assalomu alaykum. 601 motor. 80 talidan 2 ta metani bor. Balonlarimiz. Qancha yuk oladi bu? 4 tonna olar ekan do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas, lekin Mustangimiz YouTube'dan. 4 tonnagacha do'stlar. Nech pul narxi buni? Narxi nech pul? Narxi 6000 dan akizicha o'tib beramiz. 6000 dan o'tib beriladi. Xo'p, bermaganingiz qancha bo'lyapti naqdga? 5.5 ming. 5.5 ming bermayapti. Ichida o'tirib haydon aka. Faqat naqdmi? Naqd. Naqdga. Xo'p, nomeringiz? 90lik 767 36 66. Raqamlariga aloqaga chiqsin. Ha, bemalol. Bozoringiz bersin. Xo'p. Hurmatli obunachilar, mana Chamgan 2014-yilda ishlab chiqarilgan mana qiziquvchilar aloqaga chiqa olamiz. Nima bo'libdi? Ma'da jinday annaqasi bor ekan. Rektopkami bu, nima bu? Rektopki qo'yilmagan. Ha, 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 ha. Bo'laradi. Yurgani qancha buni? 225 ming aka. 225 ming yurgan. Mana salon qismlarimiz, ko'rishingiz mumkin. Yaxshi. Metan bormi? Gazi bor aka. Nechtalik? 65 talik. 65 talik. Xo'p. Balonlar yaxshi. 65 tali metan bor. Xo'p, kraska qayerlarda necha foiz deymiz? Toza aka, orqa bortiga sepilgan. Bortiga sachilgan. Keyin shu yerda bor, ha? Ha. Shu rektopka. Rektopka, ya'ni kraskasi yo'q. Aha.
Narxi? Narxi 9000 yapdi. 9000 kami bor. Kelishtiramiz, ha? Ha. Variant bank barter. Barterga kelishaveramiz. Barterga kelishamiz. Bermaganimizchi shu bozor naqdga. Hali berganingiz. Ha, bog'o qilishmadimi? Yo'q. Nomeringiz aka? 97li. Aha. 997. Aha. 1500. 1500 raqamlariga aloqaga chiqib o'rasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p. Hurmatli obunachilar, mana 18-yil ishlab chiqarilgan Chamgan so'ragan obunachilarimizga Andijondan mana salonlarni ham fotolar ko'rsatib o'tdi. Kraskalari bormi? Kraska toza ekan. Toza? Kraskalari toza. Xo'p, monitorlari. Yurgani qancha aka buni? 259 000 yurgan. Gaz 65 dan buni? 80 talik. Xo'p. 80 talik. Nech tonnaligi bu? Qancha oladi bu? 1 tonna 70 kilo tex pasport. Tex pasporti 1 tonna 70 kilo. Narxchi? Narxi 10 ming. 10 ming kamini qilib beramiz aka. Variant bank yo'llarichi. Faqat naqdga. Bermaganingiz shu bozor? 9 ming so'rashadi. 9 ming naqdga bermayapsiz. Nomer mashim aka? 90lik 541 06 56 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin mana Chamgan. 18-yil ishlab chiqarilgan ekan. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi Don Finimiz 2015-yil ishlab chiqarilgan yumshoq ballonlar qo'yilgan 64 talik ekan. Qiziquvchilar bo'lsa aloqaga chiqib o'ramiz. Xo'p, mana 2015 nomerlari ham 94lik 436 1702 97lik 702 23 30 raqamlariga aloqaga chiqib o'ramiz. Hozir kraskalarini qator so'raymiz, yurganini. Yurgani qancha? 221 ming yurgan. 221 ming yurgan. A motorlari yaxshimi? Yaxshi, zo'r. Zo'r ammo xolasa. 64 talik. Kraska qanday? Kraska bu kirillasda bor. Mashkirlovda? Qolgan joylari toza? Narxi nechi bildiyapsiz buni? 8000 kami bor. 8000 kelishtiramiz, ha? Variantga beramiz. Variantga nechi puli borga? 3-4 ming puli borga beraveramiz. 3-4 ming puli borga. Muddati qancha? 5-6 oyga beraveramiz. 5-6 oyga. Nomeringiz? 94lik 436 1702 raqamlariga aloqaga chiqib o'rasizlar. Bozor ham bizdan. Nari ham sizdan necha yil uni? 14. 14 a? Chamgan a u? Chamgan 69. 69 tali mana Chamgan, hurmatli obunachilar, xuddi nomerga. Xo'p, aloqaga chiqib o'rasizlar mana. Xo'p. Ichki salonlarimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, aylanib o'tib ketaman. Xo'p. Aka, bizni mashina olsa bo'ladi, 10 ona qo'yaman. Bo'ldi, beraman. Xo'p, mashina olib qo'y hozir. Xo'p, shu nomerlarga men hozir narxini so'rayman buni Chamgan. Ostog'a narxi nechi puli uni? 7600 kam bor. Kelishtiramiz-a? Variantga ham beramizmi? 3-4 ming puli borga? Xo'p, 6 oygacha. Ana shu nomerga qilishyapsizmi? Do'stlar, ana shu nomerga mana aloqaga chiqib o'rasizlar mana. Yil 2005 a? Xo'p, muskarobkami yaxshi. Muskarobka motorlari yaxshi. Damazda labo qilingani, zigzaglari butun, balonlari yangi, muslar yaxshi. Narxi nechi pul buni? 5800 kami bor deyapti. 5800 o'tib beriladi, ha? Variant bank parterchi. Ya, narx bo'lgan. Shtiriga. Qanchaga bermayapsiz endi buni? 5 tepas qilishyapti. 5 tepasida qilishyapti. Poli chexollari qilib qo'yilgan. Ichki salonlarni ko'rsatay sizlarga. 833 ming yurgan ekan mashina. Mana do'stlar. Damaz labo qilingani. Telefon nomeringizchi? 99lik 789 0829 raqamlariga aloqaga chiqib o'rasizlar. O'zingiz bersin.